Aziz vatandaşlar, ana bugün 13. dekabr, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz hozir ketyapti. Hozir ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. 284. Da, mana avtobusimiz polni. Mana proxodga bir xil odam bor deydi. Mana ko'ringlar, proxodiga odam yo'q. Mana hammasi avtovokzaldan chiqdi. Nima? Tinkov? Yo, Tinkov. Mana bu 2 dekabrga avtovokzalimizda mana chiqqan avtobusimiz polni bironta pustoy joyi yo'q. Nasib bo'lsa 2,5 3 sutka qolmay olib qo'yiladi. Biletimizning narxi shu kecha kunduzda 8 ming rubl. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasiz. Shu bo'l aytasiz. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Aka, ishonarli ekanmi shu avtobusda? Ha? Oldin ham kelib qatnaganmiz 2 marta. Sizdan keyingi o'rtoqlaringizga nima deysiz? Tavsiya qilamiz sizlarga. Mahalla sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringiz yaxshi bo'linglar. Aziz vatandoshlar, mana 13 dekabrga 2 avtobusimiz ketyapti. Mana hozir ichki salonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana to'xtan bitta nima qilaylik. Mana 13 dekabrga mana avtobusimiz to'ldi. Yo'q, bironta pustoy mesta yo'q. Ishonarli ekan aka. Ha? Nechi pul oldingiz biletni? Xo'p, nechi pul oldingiz? Ha, o'g'dan oldingizmi? Nechi pul oldingiz aka bilet? Xo'p, siz ham nechi pul oldingiz aka? Xo'p, mana eshitdinglar biletni narxini. Pastroq o'tiring aka, men sizni zaps qilatganman aka. Mani ishim zaps qilib taylab berishim kerak aka. Mana avtobusimiz polni. Ekranga raqamimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Ha. Mana avtobuslarimiz nasib bo'lsa 2,5 sutkaga qolmay 7000 borib qo'yadi. Mana ismini ko'rsatib qo'yaman. Kimga bilet kerak bo'lsa WhatsApp orqali gaplashib, bemalol telefonlashib biletni bron qilaveringlar.